Kamgina qoldi degan umiddaman. Salomlashasizlar, men Kampot, meni yangi videomga xush kelibsizlar, xo'sh, qayerga ketyapsan bu? Kirka va fonarlarni olib yesanglar. Men shaxtaga ketyapman. Atrofda shaxta bor edi. Hozir ana mana bu yerga ko'ray, ana bu yerga ekan. O'rab qo'yishibdi. Bu yerga kirish mumkin emas aslida, lekin bu yerda temirlar juda ko'p. Shuning uchun kiramiz, do'stlar. Uyni to'g'rilash uchun temirlar kerak albatta. O'z unda boraylikchi, mana bor ekan, ko'ramiz. Mana men fakirlar va o'zimga non olib olganman. Ay, bloklar esdan chiqibdi-ku. Bir stak ham olmabman. Endi nima qilamiz? Ruslan? Sochganga esdan chiqib ketibdi narsalar. O'z mayli, kelaveramiz. O'z mana yana temir chiqdi, qaranglar. Fakirni mana bu yerga qo'yib turamiz. Va yana buni olamiz. Hammasini olamiz. Va bu yerga qolibdi. Hali ichkarilarga ham ko'rishimiz kerak. Mana bu qanaqadir ruda. Temir kerak. Va mana yana temir. Olib olamiz hammasini. Voy, ichkariroq kiramiz. Yomon ko'p ekan, do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Oppa, buni ham olamiz. Yomon ko'p ekan bu yerda. Bu nima ekan a? Ha, bu g'alati. Bu mana bu yerga kirmadim. O, qaranglar, qancha temir topdim. Yomon ko'p temir bor ekan. O'z hali yana kavlaymiz. Voy, mana bu yerni ko'raylikchi. Va mana yana. Do'stlar, ajoyib buncha ko'p temir chiqyapti. Shaxtamisan, shaxta ekan bu yer. Mana yana bu yer qorong'i ekan. Yey, izumrud chiqdi. Yo'q. Mana qancha ekan? Ya, bitta ekan. Bitta izumrud chiqdi qoyili. Yana bu nima? Bu shaxta chiqdi. Voy do'stlar, men shaxta topdim. Va temir nimani taxtani olib olaylik. Bu taxta bizga kerak bo'ladi. Olaylik, tezroq sinisi ham qiyin bo'ladi. Mana sinni. Va bu yerni ham sindiramiz. Ana bo'ldi. Yuringlar, mana bu yerlarni ko'rib chiqaylik. Bu yerga ham voy yana temir. Yaxshi, temirimiz ko'payyapti. Bo'ldi, yuringlar, ana bu yerlarni ko'ramiz. Ana bu yer, u ana sandiq. Ichiga albatta nimadir bo'ladi. U olmos bor ekan bitta. 5 ta temir, yuringlar. Bu yerda nima bor ekan? Yuringlar, mana bu yerni ko'ramiz. Xo'sh, mana bu yerda skelet nima qilyapti? Oy, skelet bor ekan. Kimdirdir o'yligimi bu? Bu yerda lava bor. Mana bu yerga qaranglar, nima bor ekan? Voy, teleport bor ekan. Ana. Bu nima do'stlar? Mashina. Bu mashina qayerdan keldi? Mana bu yerlar olmasdan olmasli narvon. What are you doing? Do'stlar, bu nima? Mana sandiqni ham ochib ko'ray. Ko'zlarimga ishonmayman. Do'stlar, men almazlar topdim. Bu yerda ham zo'r. Voy, qo'rqdim chinursan. Kiyim bor ekan, ilinib turibdi. Do'stlar, bu ko'zimmi o'ngimmi? Tusimmi yo o'ngimmi? Hayronman. Mosin turibdi, yo'q-ku. To'xtanglar, bular o'zimga olib ketsam bo'ladi. Hammasini olaman. Do'stlar, endi bu menikida, to'g'rimi? Albatta hech kimniki emas. Topgan topqanig'iniki-da. Buni hammasini o'zim buni olaylik. Voy, ana. Ana buni kiyib oldik. Qaranglar do'stlar. Albatta oltinlik kompot bo'ldi. Топлива bor, benzin bor ekan. U mana unaqa drill bor ekan. Qaranglar buni tezligini. Kirkamdan ham tez ekan. Yo'qsi. Buni tasi bor ekan. Ketib qolgan ularni olamiz. Obbo, joy yetmadi, tasaylik. Endi menga almaz kerak. Almaz olamiz, yaxshi. Bularni ham tasib yuboramiz. Olamiz, buni ham olamiz. Hammasini tasib yuboray unga. Hammasini qo'yamiz, ana. Mana chotki bo'ldi. Men endi boyvachchaman. Mana bu. To'xta, bo'ldi, buni ko'rdik. Uni kapotiga solib olsak ham bo'lar ekan. Voy, mashinani qaranglar. Ammo bu qayerdan keldi ekan a? Kimdir mana bu qayerga olib boradi do'stlar? Yuringlar bir chiqib ko'raylikchi. Qayerga olib borar ekan? Mana eshik. Aha, qanaqa joy bu? Men bilmadim bu joyni. Qanaqadir joymi bu, bilmadim. Ha do'stlar, mayli biz ichkariga kiraylik. Qayergadir olib chiqar ekan bu yo'l. Biz mana ularni bir nima qilaylik. O'y tusib olaylik. O'z moshinani olib ketsam bo'ladi. O'zim bilan olib ketaman-da. Ye, mana buni ham olib olaylik. Tashlab turaylik. Bu ham olmazdan ekan. Buni o'zim bilan olib ketaman. Mana bu yerga qo'yaylik. Mana nimadir bo'ladimi? Yo'q. Hech narsa bo'lmadi do'stlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib unutmanglar. Buni tasavvur buni olamiz. To'xtang, bizga benzin kerak. Ana o'tirib ko'raylik. O do'stlar, qanday yarashibmi? Kommentariyga yozib qoldiringlar. Bularni mana benzinni qo'yaylik. Ana benzinni qo'ydik. O'z quyib oldik, ana endi. Minib ko'ramiz hozir. Buni qayerdan chiqamiz? To'xtanglar, mana bu yerga. Buzaylik. Mana bu yerda drill bor edi-ku. Ketdik tepaga qarab. Ana tepaga chiqamiz. Bu kamgina oldi. Voy. Ana mashinani olib chiqdim do'stlar. Voy, buni taychonligini yaxshisi. Mana bu yerdan chiqdik, qaranglar, yerga kesib. Ana endi buni uyga olib borsak, qishloqlar hayron qolib, ustidan ketib qolishi mumkin. Birina qishloqqa olib boraylik. Mana bu yerga tushib turay. Do'stlar, o'rlayim bittaga. Saqt. Endi men millionerman albatta. Terib olaylik. Mashina ham olmasdan ekan. Yuringlar, endi qishloqqa boramiz. U tezligini. Sanam qishloqlar, men keldim. Kompot. Kompot, qayerdan olding bu narsalarni? Topib oldim bu narsalarni. Ye, kompot, endi sen boyvachchamisan? Ha, men endi boyvachchaman. Yomon olmazlarim ko'p. Mana mashinam ham bor. Kompot, endi sen kim bilan ketasan, menga ham berolmasinglar. Yo, sizlarga bermayman. Hammasi o'zimga. Voy, kompot. Ana ko'rdilaringmi, men boyib ketdim. Mashinani qaranglar, ko'ringlar. Endi men uyimga boray. Ana do'stlar, men shaxtaga borib boyib ketdim. O'zim bilmagan holda. Kanalga obuna bo'lib, like bosib unutmanglar. Sizlar bilan men. Kampot bo'ldim. Keyingi videolarga ko'rishguncha salomat bo'linglar. Xayr.